Ko'rsatuvimizning davrga murojaat rukniga yurtdoshlarimizdan ko'plab xabarlar kelib tushmoqda. Shulardan biri poytaxtimizning Yashnobod tumanida yashovchi aholi vakillaridan kelgan. Ular o'z mahallasi hududidagi ichki yo'llarning nosozligi haqida xabar berishgan. Demak, yangi davr mahallasidagi ushbu holatni yangi davr ijodiy jamoasi o'rgandi. Yo'llar ellarni ellarga, manzillarni manzillarga tutashtiruvchi muhim vositadir. So'nggi yillarda shahar markazlari yo'llari ta'mirlanib, yo'lovchi va piyodalar uchun qulay sharoitlar yaratilmoqda. Ammo ichki yo'llarning ahvoli qay darajada? Murojaatda ta'kidlanganidek, Toshkent shahri Yashnobod tumanidagi Jarqo'rg'on hamda Farg'ona yo'li tutashgan 3-tor ko'chaning ichki yo'llari ta'mirtalab. 10 yilcha bo'lib qoldi, shu yerga anaqa yotqizishgan, kanalizatsiya o'tkazishgan. Shundan biri mana hammani eshigini tey, mana shu ahvolda. Yomg'ir yog'sa umuman yurib bo'lmaydi. Loy nima? Bolalar mana nima qilib ketadi, ko'lmaklarga tushib, buni ustiga baribir necha martani shahar yotqizishdi. Umuman foydasi yo'q deb buni, asfalt bo'lmaguncha. Shuning uchun imkon darajasi shu yerda qilib berilsin, necha marta murojaat qildik. Ochiq muloqotlarga chiqishgan, mahallani o'ziga nima chiqishgan, hech qanaqa hokimiyatlarga borishgan, foydasi bo'lmadi-da hali shu paytgacha. Yursozlik ulug' shu bilan birga mashaqqatli va savobli ish deyishadi. Mahalla ahli buni yaxshi his qiladilar. Mahalladoshlar o'zlari yashab turgan ko'chani asfaltlashtirish borasida maslahatlashib, bir qismini imkoniyatlari darajasida ta'mirlashdi. Hozir dasturga kiritilgan deyilyapti, lekin dasturga kiritilgan bilan hali ish boshlangan yo'q. Endi niyat qilib turibmiz, boshlanib qolsa kerak. Aholining ta'kidlashicha, ko'cha boshiga kirish taqiqlanadi belgisi o'rnatilgan. Ammo bu belgiga hech bir haydovchi amal qilmaydi. Mahallamizda kichkina bo'lishiga qaramasdan yo'l qilib olishgan korxonalar. Mahallamizda yurib bo'lmaydi, trotuarlar yo'q. Trotuarlar yo'q, yo'l kengligi ham to'g'ri kelmaydi. Lekin yo'l belgilari o'rnatilgan. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan. Lekin uni nazorat qiladigan organlar nazorat qilmayapti. Mahallamizda yomg'ir, qor yomg'ir yoqqanda ko'chalardan yurib bo'lmaydi. Yurib bo'lmasining sababi irrigatsiya arig'i bilan drenaj degan sistema yo'q. Bundan oldin biz bir necha marta mahalla o'z kuchi bilan kolodislarni remont qilgandik, lekin oldimizdagi ishxonalar buzib ketdi, lekin hech qanday yordam bergani yo'q. Biz ushbu masalaga oydinlik kiritish maqsadida Yashnobod tuman hokimiyati va mutasaddilari bilan bog'landik va ular birozdan so'ng mahallaga kelishdi. Murojaatlar bilan tanish biza, o'sha ko'chalarni asfalt qilish masalasi bo'yicha, kanalizatsiya o'tkazish bo'yicha oqova suv tarmoqlarini tortishlar boshlandi. Uzog'i bir oy, bir yarim oy ichida yakunlanadi. Butun mahalla, shu yangi davr mahallasi 100% oqova suv tarmog'i bilan ta'minlanadi. Bundan keyin oqova suv tarmog'ini tortib bo'lganimizdan keyin u turba yotqiziladi, kola bu ko'chadi baribir. Ko'chgandan keyin asfalt yotqizishlari boshlanadi. Xudo xolisa. Mana bizaga Yashnobod tumanida Parvoz mahallasidagi hurmatli prezidentimiz tashrifidan so'ng 2 milliarddan har bir mahalla uchun 2 milliarddan mablag' ajratish bo'yicha ko'rsatma berdilar. Bizaga qolish bo'ldi 8 milliardga kelib tushdi tumanimizda. Joriy yilning sentyabr oyiga qadar asfaltlash jarayonlarini tugatib, sizlarga xudo xolisa xabarni yetkazamiz. To'g'ri, ish bor joyda kamchilik ham bo'ladi, biroq kamchiliklar to'ldirilganda yutuqlarning qadri, qiymati ortadi. Shu bois tegishli tashkilotlar, mas'ullar mazkur masalaga jiddiy e'tibor qaratadi deb umid qilamiz. Zotan yo'lovchilarning yo'l qoidalariga rioya qilishi, farzandlarimiz xavfsizligi, yo'l transport hodisalarining kelib chiqmasligi, avtomobillarning sozligi ko'p jihatdan yaxshi ta'mirlangan yo'llarga bog'liq. Lobar Mirsoatova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.